Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan o'sha telefonda surat sotish orqali, rasm sotish orqali pul ishlasa bo'ladigan yana bir sayt haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bugun sizlar bilan ko'rib chiqadigan navbatdagi saytimiz bu Eyeem sayti, ya'ni eyeem.com deb yozildi. Buni opisaniyada ham qoldiraman. Endi bu sayt haqida qanaqa ma'lumot olishimiz mumkin? Bu saytda mana asosiy ma'lumot bu o'zingizning fotolaringizni telefon orqali olgan fotolaringizni joylab pul ishlasangiz bo'ladi. Bunda qanaqa sizga talablar qo'yiladi? Ya'ni rasm full HD dan kam bo'lishi kerak emas, 4 megabaytdan kam bo'lishi kerak emas va rasmingizda hech qanaqa brend ishlatilgan bo'lishi kerak emas. Ya'ni qanaqadir surat olganingizda Nike, Adidas shunga o'xshagan brendlar rasmda ko'rinmagan bo'lishi kerak. Endi mana ko'rishingiz mumkin, 10 millionga yaqin stok bo'yir rasmlar bor bo'ldi. 25 millionga yaqin fotograflar va Braziliyada har xil davlatdan kirib ishlaydiganlar va sotadiganlar mavjud. Bularda yana har xil razillar bor, ya'ni fotografiya, branding, tovar haqida, portret, kommersiya uchun biznes va tabiat manzaralari. O'zingizga keraklisini bemalol tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. Endi asosiy qiladigan ishimiz bu registratsiya. Dilev fotograf degan joyga kiramiz, ya'ni biz o'zimizni fotograf deb tanishtirib, bu sayt orqali rasm sotib, pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Kiramiz, endi bu yerdan prodaj svoyi fotoni tanlaymiz, ya'ni o'z rasmlarimizni sotishni tanlaymiz. Registratsiyadan o'tish uchun mana bu knopkani bosamiz. Endi bizda mail kiritiladi, ya'ni mail orqali registratsiya qilinadi. Biz sizlar bemalol mail orqali qilishingiz mumkin. Men через Facebook kiraman, ya'ni Facebook akkauntim orqali registratsiyadan o'taman. Ism, familiyani bemalol yozib chiqamiz, pochtadan kiritamiz va sign up knopkasini bosamiz. Hozir men tezda hammasini to'ldirib o'tib, sizlarga ko'rsataman. Registratsiyadan o'tib oldik. Endi rasm yuklashni boshlaymiz. Ya'ni bizda mana chap tarafda o'zimizning akkauntimiz bor. Qancha rasm yuklangani mana bu yerdan ko'rsangiz bo'ladi. Va albatta nastroyka bo'lmagan, ya'ni earning kiradigan bo'lsa, qancha pul topilganini ko'rsangiz bo'ladi. Bu sayt faqat PayPal orqali ishlaydi. PayPal hozirgi kunda O'zbekistonda ofitsialni bo'lmaganligi uchun siz topilgan pullaringizni Eyeem saytida saqlab turib, PayPalga misol uchun eng kam bo'lgan olib chiqib ketish puli $10, $10ni olib chiqib ketib turib, uni agar almashtirmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, har xil exchange servislar bor, ya'ni hozir sizlarga ko'rsataman. PayPal to'lovlar exchange bo'ladi, misol uchun. Ya'ni mana PayPaldan webmoneyga o'tkazish yo'lini mana bu yerda ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni bizda webmoney ofitsial ishlayotganligi uchun bemalol mana bu servis orqali o'zingizdan PayPal pullaringizni, ya'ni PayPaldagi pullaringizni webmoneyga o'tkazib turib, keyin yetsangiz bo'ladi. Endi PayPaldan registratsiya ham juda oddiy, ya'ni lichniy profilni registratsiyadan o'tasiz, pochtadan kiritasiz va hamma daliliga ketganingizdan so'ng sizlarga akkauntni Eyeem saytiga ulab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Endi biz bu yerga rasm yuklamoqchi bo'lsak, mana bu upload knopkasini bosamiz va select from computer qilamiz, ya'ni rabochiy stoldagi bitta taxminan bitta rasmni yuklaymiz. Bizda mana yuklanyapti rasm va bizga tagilar beradi, ya'ni rasmda nima tasvirlangan bo'lsa, o'sha teglardan foydalanishingiz kerak. Misol uchun sky, ya'ni osmon, moon deyapti, ya'ni oy. Shu o'zimizga to'g'ri keladiganini tanlab olamiz. Keyin lokatsiyasini qo'ysak bo'ladi va pastida qanaqadir rasm haqida ma'lumot bersak bo'ladi bemalol. Ularni kiritib olganimizdan keyin post all photo bo'ladi, ya'ni rasmlarni yuklashni boshlaymiz. Mana bu rasmimiz bizga yuklandi. Bu
endi bemalol moderatsiyadan o'tgandan keyin sotuvga qo'yiladi. Ya'ni mana ko'rishingiz mumkin, bir foto turibdi. Bu yuklangan fotolar marketga o'tadigan bo'lsak, bu yerda uje sizni marketda sotilayotgan rasmlaringiz, bu yerda shunchaki moderatsiyadan o'tgan rasmlar bo'lsa, market ichida sizni uje sotilayotgan rasmlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Eyeem saytini boshqa misol uchun Shutterstock saytidan farqi bu shunchaki rasm kirib sotib oladigan joy emas. Bu yerda xuddi Instagramga o'xshab lentalar keltirilgan, ya'ni o'zingizni strainchangizni ko'rsatib oladigan layklar bor. Har bitta rasmga odamlar kirib layk bosishi mumkin, komment yozishi mumkin. Ya'ni sizning rasmingiz qanchalik mashhur bo'ladigan bo'lsa, Eyeem saytining lentasida ko'rinishi ko'payadi va kimgadir rasmingiz yoqadigan bo'lsa, bemalol sizdan sotib olish mumkin bo'ladi. Endi bu yerda rasm uchun fiksirligini narx o'zi beriladi. Ya'ni siz $10 sotaman yoki 20 ga sotaman deya olmaysiz. Fiksirligini o'zi sizga rasmni narxini chiqarib beradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Qandaydir savollar yoki takliflar bo'ladigan bo'lsa, komment yozib qoldirishingiz mumkin yoki opisaniyada qoldirilgan Telegram kanaliga o'tishingiz mumkin bo'ladi.